بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي يسر لنا القرآن وقال في كتابه فقرأوا ما تيسر من القرآن والصلاة والسلام على سيدنا محمد الذي قال خيركم من تعلم القرآن وعلمه فتعلموا وقرأوا القرآن qur'oni karimni o'rganishni bizga oson qilib qo'ygan alloh subhanah va taologa hamdu sanolarimiz bo'lsinki u zot o'z kalomida qur'ondan muyassar bo'lganicha o'qinglar deya marhamat etgan rasulimiz alayhissalotu vassalomga durud va salovatlarimiz kim u zot siz bilan biz ummatlarni qur'on o'qishga quron o'rganishga qur'on o'rgatishga targ'ib qilib sizlarning eng yaxshilaringiz qur'onni o'rganib uni boshqalarga o'rgatganingizdir qur'on o'rganinglar uni o'qinglar deya amr etmishlar assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh aziz qur'on muxlislari mana siz bilan valayalin ashr o'n kechaga qasam deb nomlangan qur'on o'rgatuvchi dastur orqali uchrashib turibmiz alhamdulillah bugun ushbu dastur o'n kunning o'rtanchi kuni o'rtanchi kunining biri ga yetib keldik ya'ni bugun beshinchi kun siz bilan uchrashib turibmiz o'tgan galgi ya'ni kechagi darsimizda biz unlilarning yozuvdagi ifodasi yo'g'on undoshlar va ularning talaffuzi shuningdek sukun hodisasi haqida suhbatlashib o'tgan edik bugun ham yana yangi bir qoidalarni o'rganamiz bu qoidalar ham o'qish uchun ya'ni qur'on o'qishimiz uchun juda ham zarur qoidalar hisoblanadi va inshaalloh bularni o'rganishni ham alloh o'zi bizga oson etadi degan umiddamiz bugun o'rganadigan mavzularimiz tashdid va tanvin deyiladi tashdid tashdid nima degani tashdid degani og'irlashtirish mustahkamlash shiddat ma'nolarini anglatadi har bir tilda hamma tillarda undoshlarning ketma ket aytilish hodisasi bor ya'ni bitta undoshni undoshni ketma ketligi emas oddiy balki bir bitta undoshni ikkilantirib aytish hodisasi bor masalan o'zbek tilida aytaylik karra so'zi masalan karra deb yozsak ikkilanayotgan undoshning har biriga bittadan harf yozamiz kar ra vaholanki ha. har ikkala undoshni til bitta talaffuz qiladi ya'ni bitta harakatda talaffuz qiladi yani yoki mana shu qoidani o'zini shad tashdid qoidasini yana bir nomi shadda tashdid belgisining nomi shadda uni hozir aytib o'tamiz shadda so'zini biz agar kiril alifbosida yozsak quyidagicha yozamiz mana <laughs> shadda d harfini ikki marta yozdik lekin xuddi shu so'zlarni biz agar arab alifbosida yozsak unda biz işte, tashdid degan qoidani ishga solamiz bu qanday bo'ladi arab e, imlosida ikkilangan undoshlarning har biriga bittadan harf yozishdan qochilib harfni ikkita ikkalasi ham bitta harfku ikkalasi ham bitta undosh harfni bitta yozib ikkinchi harf o'rniga o'sha yozilgan bitta harf ustiga shadda degan alomat yozish joriy qilingan masalan mana shuning ro'parasiga yozamiz aynan karratun so'zi e, nimadan oling karra so'zi arab tilidan kirgan so'z aynan mana shu so'zni o'zini yoza qolamiz mana kar aslida bunday yozilishi kerak edi kar ro bo'lsa mana bu e, biz bilgan oddiy imloga munosib holat bo'lardi kar ro lekin mana e, shu roni ikki marta yozishdan qochilib bu qanday yoziladi ro ustiga mana bu alomat yoziladi kar o'qilishi bir xil ikkalasi bir xil o'qiladi kar ro e'tibor beramiz ikkilangan undoshlarning birinchisi doim sukunli hisoblanadi xuddi ko'rinishda sukun ko'rinmaydi lekin birinchisi sukunli undosh hisoblanadi demak karro mana shunday yoziladi yani yoki yana ikkinchi misol shadda aslida mana bunday yozilishi kerak edi shadda yozilishi kerak edi lekin dilni ikki marta yozishdan qochiladi qochilib dalni bitta yoziladida ustiga maxsus shadda belgisi qo'yiladi shadda ikkalasi bir xil o'qiladi ho'p aynan mana shu shadda belgisi nimadan olingan desa shadda so'zi bu og'irligini bildiradi sukunli holat ya'ni mana bu e, sukun bilan bo'lsa e, undosh ya'ni bir dona kelsa undosh bu tilga yengil bo'ladi masalan aytaylik kar kar karoma deylik karoma bo'lsa yoki karmu masalan karmu desak biz karmu bo'lsa bu joyda bu joyda mana e, bu ro yengil talaffuz qilinadi karmu lekin karro desak bu o'z o'zidan biroz og'irlikni talab qiladi talaffuz uchun shuning uchun bu og'irlik hodisasi bo'lgani uchun buni tashdid holati shadda so'zi bilan nomlangan bu nima esa sokin esa o'zi tahfifdan olingan tahfif mana tahfif bu yengillatish degani karmuda ro sukunli bo'lsa buni tahfif yengillik degani yengillatish degani qulaylashtirish degani buning talaffuzi yengil bo'lgani uchun shaddalikka nisbatan ya'ni ikkilangan undoshga nisbatan yengil bo'lgani uchun bu tahfif ya'ni yengil holat hisoblanadi tahfifun tahfifu yengil yengillik yengillatish degani aynan mana shu xoning bosh qismidan tahfifdagi xoni bosh qismidan sukun alomati yasalgan xuddi mana shuni tepaga olingan harfning tepasiga olinganda mana xuddi shu shaklni bundoqasiga bundoq yozilgan bu o'zi xoning kallasi qaysi xoning bosh qismi bu tahfif so'zining bosh qismi hisoblanadi tahfif nuqtali xo bilan yoziladi Mana. endi xuddi mana shu yo'sinda yondashilyapti shadda alomati tashdid so'zidan Xo'p, tashdid olinadi, olinadi. tashdidning nimasi bor shini bor asosiy ko'zga ko'ringan harfi shini buni mana shu shinning o'zini olinadi nuqtalarsiz shuni kichraytirib harf ustiga qo'yilyapti sharrov masalan sharru bo'lsa yana bir misol masalan mana harfni ustiga aynan mana shu tashdidning shinni shin harfini nuqtalaridan xoli qilgan holatda belgiga ishlatilyapti va bu tashdid hodisasiga ishora hisoblanadi tashdid hodisasi demak bir undoshning ikkilangan surati hisoblanadi va yozuvda mana shunday belgi bilan ifodalanib harf o'zi bitta yoziladi biz buni quyidagi e, mashqdagi misollarda yana bir ko'rib olamiz E, mana e, bu joyda ham jadvalda ham ko'rsatilgan buni inshaalloh sizlar kanalimizda pdf shaklida ham o'qib chiqasizlar bemalol o'qib o'rganib olinsa bo'ladi mana karroro xuddi mana o'qilishi bu yozilishi bu mujavid yozilishi bu zavqumu yozilishi bu mana ikkita qof bilan yoziladi yozilishi bu o'qilishi bu ya'ni bu yoqda ko'rsatib qo'yilgan endi shu joyda bir qoida bor g'unna degan qoida bor Mim bilan nun undoshlarida e'tibor bergan bo'lsangiz biz e, hamma undoshlarning talaffuz holatini suratlarini ko'rib chiqdik o'shanda faqat nun bilan mimdagina dimoq yo'li ochiq ko'rsatilgan strelka bilan e, havo oqimining yo'nalishi ko'rsatilgan yani ana o'sha dimoqdan o'tayotgan tovush istilohda g'unna deyiladi ya'ni ping'illoq tovush g'un degani uchun buni arab tilida de, g'unna deyiladi ushbu min bilan nun undoshlari ikkilanganida ikkilanganida ulardagi g'unna degan ana o'sha ping'illoq sifatni bir oz ushlab turish kerak bo'ladi bu qur'onga xos qoidalardan biri qur'onga xos qoida boshqa arab tilida bu narsa oldin ham bo'lmagan hozir ham yo'q faqatgina qur'onda bor hadisda ham yo'q boshqa joyda ham yo'q qur'onning o'ziga xos qoidalaridan biri nun bilan mim ishtirok etgan ayrim o'rinlar ularni bitta bitta o'rganib o'tamiz eng muhimi ikkilangan paytida shaddalangan paytida ana uni demak g'unna qilib o'qish kerak bo'ladi g'unna qilish qanday bo'ladi g'unna qilish bu o'sha ping'illoq tovushni bir oz davomiyligini ta'minlash bo'ladi masalan mana kammala bo'lsa ikkilantirsak kammala bo'ldi ikkita min bo'ldi lekin biz g'unna qilsak kammala deymiz sonnafa ikkilantirdik lekin biz uni agar g'unna qilsak sonnafa deb ushlab turamiz mana shu ushlab turish qancha miqdor bo'ladi degan joyda endi yani biz o'rganuvchi yo birinchi o'rganuvchilarimiz uchun aytishimiz mumkin ikki harakat o'zi ustozdan eshitib aniqlanadi qur'on an ust ulamolari ustozlari uni naql qilib kelyaptilar e, inshaalloh biz ham qiroat mobaynida buni e, talqin qilib o'tamiz lekin miqdorini qanday belgilaymiz desa ba'zilar barmoq bilan belgilaydi ba'zilar boshqa deydi eng qulayi ikki harakat qanday ikki harakat masalan qiroat o'qiyotgan paytimizda ba ba desak qancha muddat ketadi o'sha muddatni ikkalasini qo'shsak bitta ba bir harakat ikkita ba ikkita ikki harakat ikkalasini qo'shilgan miqdorda yana boshqacha qilib aytsak cho'ziq unlinin miqdorida ushlab turiladi endi biz har bir undoshni mana shu ikkilantirib o'qib chiqamiz so'zlar tarkibida ta aba taaba so'zlarni ikkilantirganimizda ikkilantirib aytganimizda ya'ni shaddalik aytganimizda harf undosh yani tovushlarni shaddalantirib aytganimizda bir narsaga e'tibor beramiz biz ular mana shu nutq tovushlarini asli qanday o'rgangan bo'lsak ana shunday aytishga harakat qilishimiz kerak agarcha bugungacha yaxshi o'zlashtira olmagan joyimiz bo'lsa ham mana shu shadda mashqida biz uni to'g'irlab olsak bo'ladi dabbaro متع كثر فجر وحد سخر أدب أذن حرم عزز يسر يا نبرناز من إسلات بالتمام شو nutq tovushlarini shaddalantirganimizda biz unlilarni haligi chala aytib yiltirib yubormasligimiz kerak masalan yassaro yassaro azaz harroma desak haligi shaddalangan undoshning unlisi chala bo'lib qoladi biz uni to'liq aytishimiz kerak yassaro og'izni to'ldirib unliyni to'liq talaffuz etishimiz kerak mana misol uchun yana ıı, mana bu so'zda biz buni yana qaytib takrorlaymizki o'zbek tilida mana shunaqa holatlarda chala aytish bor aynan biz uni to'g'ilab talaffuz etishimiz kerak bashsharo fao fabola dot soat mana shunga o'xshash yo'g'on undoshlarni yo'g'onligini ta'minlashda ham aynan shaddalangan holat qulay bo'ladi masalan do degan vaqtimizda biz do do deb og'izni to'ldirishga qiynalib yoki talaffuzini uni to'liq aytishga qiynalsak ham shaddalantirsak til oson keladi fal dola fals vola demak bu biz uchun nutq tovushlarini to'g'ri talaffuz etishda juda muhim mashq ham hisoblanadi nafaqat shadda uchun balki nutq tovushlarini o'zlashtirishimiz uchun ham aynan mana shu shaddali undoshlar bizga juda ham e, o'ng keladi dotni shaddalantirganimizda fatdola deganda bir lahza birinchi zotni ushlab o'tishni unutmasligimiz kerak emas fatdola fatdola mana shunchalik juda cho'zilishi ham durust emas atoro avoma mana shu tilni bosib aytiladigan ya'ni kulakchiklarga tilni bosib aytiladigan kattaro azzana avvoma mana shularda cho'zilib qolishni ehtiyotni qilishimiz kerak avvoma desangiz u vo ko'payib ketdi avoma bo'ladi harromada ham xuddi shu narsadan e, alohida qaytariladi harroma deganda harroma desangiz mana qarang harroma r ko'payib ketdi r harama. r harroma desangiz harroma r aniq bo'lib qoldi r aniq chiqishi kerak harroma lekin harroma bo'lib r ko'paymasligi kerak uning uchun nima qilinadi uning uchun tilni o'sha tanglay oldiga urganda milka urganda til titrosh bilan hosil bo'ladi bo'ladiku tilning titrashi bilan tilning titrashi bilan hosil bo'ladi shu titroqni uzoqlashtirmasdan tilga e, tanglayga biroz bosib turiladi ya'ni titrab uzoq uzoqqacha qaytib e, titramaslik kerak balki qisqa e, joyga e, harakatlanib i titrash kerak titrash titrash kuchayib ketsa r ko'payib ketadi shuning uchun tilni urganda tanglaga urganda tanglaga urganimizda biz biroz bosibroq bosibroq turamiz toinki titraganda urilib ko'p titrab r ko'payib ketmasin uchun <San> navbatdagi so'z naama mana bu naamani shaddali aytganimizda ham e'tibor berishimiz kerak naama deb bo'lmaydi na ama desak ayn uzilib qoladi ayn sirg'aluvchi portlovchi o'rtasidagi talaffuzda e, sirg'aluvchilik portlovchilik o'rtasidagi talaffuzda u hosil bo'ladi naama na naama na desangiz cho'zilib qoladi ikkala holat ham durust emas cho'zib naama desangiz cho'zilib qoladi naama cho'zilib qoldi naama desangiz u kesilib qoldi ikkalasi ham durust emas o'rtacha naama naama va ayinning to'g'ri talaffuzi uchun ham shaddalik holati nihoyatda qulay hisoblanadi sooro nafasa laqoba mana shu qalqala undoshlari bor ba dal a to of keyin jim a mana shularda garchi bular ikkilangan paytda birinchisi yuqorida o'rganganimizdek sukunli hisoblansa ham ikkilangan paytda qalqala qilinmaydi qalqalani imkoni ham yo'q shuning uchun buni oddiy boshqa undoshlarning ikkilangani kabi talaffuz qilinadi bu qalqala fakkaro allama kammala bunda ham ona qilamiz sannafa va haba bu hani hani han, tovush ta parchasidan talaffuz qilish uchun ham eng qulay holat mana shu shaddalangan holat

varo bu to't to'rtta vav bu oaro u ham uchta to'rtta ya bo'lib ketdi unday emas sovvaro zehnda ikkita vav aytaman degan e, buyruq turishi kerak sovvaro uning uchun vavni aytganda biroz e, urg'u bilan biroz e, vavni cho'zilishini oldini olish uchun biroz aytaylik e, vavni joyida ushlab talaffuz etish kerak sovvao g'oyyaro g'oy yaro mana ya ikkita bo'ldi g'oy yaro sov varo lekin orasini bo'lib bo'lmaydi sov varomas sov varo shaddali undoshning talaffuzidagi farq shundaki undosh shaddalanishining ahamiyati shundaki har ikkala undoshni har ikkala undoshni nutq a'zolari bitta harakatda bajarish kerak sov varo bo'lsa u ikkita harakat sov varo bitta harakatda aytilishi kerak yoiki yani mana aytaylik e, <coughs> fas sola bo'lsa ikkita soat aytdik lekin u ikkilangan bo'lmadi balki ikkita soat bo'lib qoldi soat ikkilanishi bu ikkalasini bitta harakatda talaffuz etish bilan ifoda topadi bu joyda mustaqil mashg'ulot uchun ham so'zlar berilgan xuddi hozirgi so'zlarning harakatlari o'zgartirilgan shakli ana yani o'sha qo'lingizdagi e, jihozingizda buni videoni o'zida qotirib olib turib müsta takrorlasangiz ham bo'ladi mustaqil mashg'ulot uchun yoinki yani inshaalloh buning suratini biz taqdim qilsak ana yani o'sha suratdan mashg'ulotni qilinsa ham bo'ladi muhimi yuqoridagi qoidani o'rganganingizdan keyin hozirgi birga o'qilgan mashq bu endi talqin qilingan mashq bu mustaqil mashq emas buni o'zlashtirish oson bo'ladi lekin o'shani o'zlashtirilganini mustahkamlash va ko'rikdan o'tkazish uchun mustaqil mashg'ulotni o'zingiz qilib olishingiz kerak bo'ladi o'rganadigan ikkinchi qoidamiz bu tanvin hodisasi hisoblanadi tanvin nima degani tanvin degani nunlashtirish degani arab tilida ayrim so'zlarning so'ngiga ma'lum maqsadlarda albatta bekordan bekor bəkərdə, emas ma'lum maqsadlarda ma'lum ma'nolarni ifodalash uchun qo'shimcha nun qo'shib talaffuz etish holati bor u so'zning asl o'zak tovushlaridan hisoblanmaydi qo'shimcha hisoblanadi biz bu qoidani doskada o'rgansak oson bo'ladi misol uchun mana hammamiz bilgan kitab so'zi kita yuqorida biz kitabu shaklida o'qib o'rgandik uni kita kita bu so'zi asli so'zning o'zak harflari shu kita bu lekin gohida bu kitabun hada kitabuna ha? deb un bilan aytilish holati bor yoinki yani yana bir masalan yana bir misol Kur'an sözü. Bunu biz kasrani öğrenemiz. Bu bir Kur'an'ı, bir Kur'an'ı bequr'ani bo'ladi deylik mana bequr'ani bi so'zini biz misol masalan hozir ko'ramiz buni biqur'anin deb o'qish kerak lekin so'zning asli o'zagi bu qur'anu e, so'zlari ho'p yana bir misol masalan qur'anan e, so'zi qur'anan qur'ana so'zi mana bularda asli so'z asli so'zning o'zagi demak qof, ro, nun ha, bunda mana kaf ta, ba harflari endi nutqda lekin un qo'shib aytish holatlari bor kitaun deish kerak bi qur'anin qur'anan degan so'zlar ishlaydi ekan ya'ni so'zni oxiriga nun qo'shib aytish holati bor ekan arab tilida endi uni qanday ifodalaymiz mana yerga nun qo'yib qo'ysak qanaqa bo'ladi u masalan kitabunni yozmoqchi bo'lsak bu so'zning o'zagiga daxl qilish bo'ladi bu so'zning mana bu nun asli harfdanmi yoki boshqami degan savol tug'ilishi tabiiy yoki mana qur'aninga yana bitta nun qo'yib qo'ysak mana bu joyga bu hamma tomonlama noqulay xalaqit beradi arablar nima qiling nima qilishgan arab imlosida buning uchun juda bir yaxshi yechim topilgan ular bu bu so'z oxirida gohida bo'lib gohida ishlamaydigan n uchun so'zga qo'shimcha harf qo'shish yaramaydi uni o'rniga oxirgi harakatni ikkita qilib yozamiz shu ikkinchisi nun o'rnida bo'ladi deyishgan kita bunga mana bundoq qilib ikkinchi zammani orttirishgan faqat teskari yozishgan bunga esa kasraga yana bitta kasra qo'shib qo'yishgan fathaga yana bitta fatha qo'shilgan ana endi buni kitabun bi qur'anin qur'anan deb o'qiladigan bo'lgan mana shu hodisani demak arab tilida tanvin deyiladi tanvin yuklanganda de, harfga tanvin yuklanganda un tanvini in tanvini shundoq harakatning o'zini ikkilantirish bilan ado topadi lekin an tanviyniga kelganda e'tibor bering mana qur'onda aslida nun bilan oxirgi harf alf alif qo'shimcha qilinadi an tanvinini yani ko'tarib turish uchun an e, tanviyni uchun alif qo'shimcha qilinadi so'z oxirida an bo'lsa unga alif qo'shiladi tanvin doimo so'zning oxirida bo'ladi hech qachon so'zni o'rtasida tanvin bo'lmaydi chunki u so'zning oxiriga qo'shiladigan nunni ifodalash uchun ishlatiladi va demak e, an tanvini uchun alif orttiriladi lekin ayrim so'zlar bor ayrim so'zlarda so'zning o'zida o'zi ya harfi bilan tugagan bo'ladi masalan mana <laughs> so'zi ma'na biz mana ma'no deb aytamiz bu bu so'zni biz o'zbek tilimizga kirgan juda faol so'zlardan kalimaning asli asli o'zak harflari ayn nun ya harflari demak ya oxirgi harfi ya bunga nima qilamiz deyilsa bunga mana shu ya bilan tugagan so'zda so'zlarda bunga alif orttirish hojati yo'q chunki uni o'rniga mana shu yani o'zini yaning o'zini alif uchun ishlatamiz bu joyda nima qilamiz mana shu tanvinni ikkita qilib qo'yamiz shu bilan ish bitadi fathani ikkita qilib qo'yamiz shu bilan ish bitadi fathani ikkita qilamiz <laughs> shu bilan manan deb o'qiladigan bo'ladi ma'na fatha bitta bo'lsa ma'na bo'ladi mana bu holatda agar yana bitta fatha qo'shsak u holda manan deb o'qiladi endi yana bir istisno holat bor demak bu bu yerda ya alifning xizmatini qilib tanvinni ko'taryapti ya yozilyapti har ha tavinni ko'taradigan fatha taminni qo'sh fathani ko'taradigan harf har qalay bor yozuvda lekin mana shu oxirgi harf so'zning oxirgi harfi hamza bo'lsa unda alif yozilmaydi masalan maun so'zi ma an deb o'qilsa masalan ma an yani, mana maa bo'lsa bu maa agar bunga tanvin qo'ysak biz ikkita fatha qilib maan bo'lsa bo'ldi shu bo'yi qoladi bunga alif orttirilmaydi nega mana ko'rinish o'zi aytib turibdi nihoyatda xunuk holat hamzani ikki tomonida alif bu haligi zavqi bor zakovati bor odamga bu juda ham g'aliz ko'rinadi shuning uchun imloda shu qoida qabul qilingan yo'q agar hamza hamza tanvin olsa fatha tanvin olsa fatha tanvin olsa unga alif yozilmaydi deyiladi bu jadvalni o'zingiz ham bir ko'rib qo'yasiz a i u mana bittadan kelsa I, u bo'ldi ikkitadan kelsa harakatlar an in un deb o'qiladi rizqin yozilishi o'qilishi bundoq Rizqin. Kitabun bun yozilishi mana xuddi nun bordia o'qiladi yuqorida aytilgan istisnolarimiz mana bu joyda aytilgan mana hoyron kalimasida alf tanvinga fatha tanvinga tayanch bo'lsa manan kalimasida ya fathaga tamin bo'lib xizmat qilyapti ma an binaan so'zlarida garchi qo'sh fatha qo'yilsa ham hamzaga alif orttirilmaydi endi mashqni birga o'qib chiqamiz bu joyda mana yani so'zlar takror takror keltirilgan har bitta so'z ham an ham in ham un tanvini bilan qo'llangan buni inshaalloh birga o'qib baş kılalım Şey'en Şeyin Şeyun Gaythan Gaythin Gaythun كافرا كافرين كافرون ما بو هم ران ران رون بو جان جايدا يوغان تلفظ اتلاد دين بو جان جايدا انجش كي تلفظ اتلاد ун ардин e, ardun e'tibor beramiz tanmin bilan kelganda so'zlar harakatlar to'liq aytilishi kerak masalan ardun ardin emas arvon

صراطا صراط صراط من أبو رالر ساكن رالر فتحدا فتحة دان سن كل ين دمك يغن عيد لرد كسر دان كين كل أر أر دين يغن حير سين درس سي إني بشكا آية ثلاثة جوعا جوع جوع عذابا عذابا. عذاب ana demak tanvin bilan so'zlarni biz o'qib chiqdik endi oldingi mashqimizda biz so'zlarni qulayini tanlagan edik ma'lum maqsadlarga xizmat qiladigan so'zlar tanlangan edi bu joyda biz aynan qur'oni karimning o'zidan olingan so'zlar ustida tanvin va tashdid qoidalari bilan mashq qilamiz رشدا واحد قليل يتعدى مبينه حرمت وصيه جنات قولا مستقرا mutoharatun takrorlaymiz mutoharotun ashadda mana bu so'zlar qur'oni karimdan olingan so'zlar edi inshaalloh biz mustaqil mashg'ulot uchun yana boshqa mashqlarni ham sizlarga kanal orqali uzatib boramiz hozircha aytadiganimiz qur'oni karimdan mashqlar demak fotiha masad va annas suralaridan shaddali va tanvili harflarni belgilang toping degan mashq qur'oni karimni ochamiz fotiha surasini birinchi bo'lib fotiha surasini ochamiz demak bismillah deganda de mana shadda turibdi demak lam shaddali er rahman Degenimizde ra şeddelik. Er-Rahim desek. Yine ra şeddelik. Bu surede harflar harifler var. Ha, lekin bu surede demek tanvin yok. Çünkü biz tanvin için e, su e, surelerden kişik surelerden Mes'ed suresini olamiz masad surasida mana lahabin so'zida navron so'zida yana lahabin so'zlarida tanvin bor ixlos surasidan biz tanvinlarni olishimiz mumkin mana shundoq qilib tanvinlarni demak biz mana e, shu kichik suralardan ko'rib ko'rib tanvin va shaddalarni aniqlab olsak inshaalloh e, bu safargi o'rgangan bilimimiz ham mustahkamlanib qoladi va kelgusi ertagalik o'rganadigan ilmlarimizga yordam bo'ladi zamin yaratadi shu bilan mana bugungi beshinchi kungi siz bilan gaplashmoqchi bo'lgan so'zlarimiz ham yakuniga yetdi inshaalloh umid qilamizki bugungi qoidalar qiyin qoidalar emas shadda va tanmin qoidalari ularni ularning belgilarini bilib oldik ularning o'qilishini o'rganib oldik inshaalloh kelgusi ertagalik uchrashuvimizda biz oltinchi kuni ya'ni oltinchi e, darsligimizning oltinchi kunida to'garakda va alfiya va alfiya ya degan yangi e, bir imlo xususiyatlari bilan tanishamiz inshaalloh bu ham yengil kechadigan ma'lumotlar alloh subhanahu va taolo o'zi bugungi o'rgangan ilmimizni o'zi manfaatli ajru savobli aylasin ertaga ko'rishguncha xayr İtibarlarınız için teşekkür ve selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.